Dasturimizni xush xabar bilan davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi tog' tayyorgarligi mutaxassislari Armiya 2022 xalqaro armiya o'yinlari doirasida o'tkazilgan Sayan yurishi musobaqasida ishtirok etib, faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Sayan yurishi musobaqasi Rossiyaning Krasnoyarsk viloyatida joylashgan yergaki harbiy sport o'quv markazi hududida o'tkazildi. Musobaqada 8 davlatdan jami 9 jamoa birinchilik uchun kurash olib bordi. Yurtdoshlarimiz granata uloqtirish, guruh tarkibida jangovar o'q otish, nishonlarni aniqlash, yaradorlarni qidirish, tepalikni tezkor vaqtda zabt etish, rejalashtirilgan marshrutda harakatlanish, arqon yordamida qoyadan tezkor tushish, orientirlash kabi bir-biridan murakkab shartlarni muvaffaqiyatli bajardi. Vakillarimiz musobaqada 50 kilometr masofadagi barcha shartlarni bexato bajarib, yuqori ballarni qo'lga kiritishga harakat qildi. Shunday qilib, bir necha kun davom etgan xalqaro bellashuv yakuniga ko'ra, harbiy xizmatchilarimiz 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, 2-chi o'rinni Xitoy, 1-chi o'rinni Rossiya jamoalari egalladi. Toshkent xalqaro aeroportida Sayan yurishi musobaqasi g'oliblari tantanali ravishda kutib olindi. O'rta polkovnik, Sayan yurishi musobaqasida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi jamoasi qaytib keldi. Marzu qiluvchi jamoa rahbari podpolkovnik Yavaka. Erkin. Musobaqada jami 9 ta davlat qatnashdi. 9 ta jamoa ichida biz faxrli 3-chi o'rinni egalladik. Bu armiyamiz yuqori darajada ekanligini, bizda tayyorgarligimiz, bizda bo'layotgan islohotlarni to'g'ri va aniq amalga oshirilayotganligidan dalolat beradi. Kunning sovuqligi, tuman, qorda yog'ib turilishi, ko'rinishi yomon bo'lishiga qaramay, jamoamiz shu belgilangan 48-50 kilometrlik marshrutda belgilangan 12 ta vazifani bajarib, yorug' yuz bilan qaytib keldi. Rossiya Federatsiyasida bo'lib o'tgan Sayan yurish musobaqasida biz o'zimizga kerakli tajribalarni oldik. Keyingi yilgi musobaqalarda yuqori natijalar ko'rsatib, vatanimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarib, 1-chi o'rinda olib kelamiz. Eslatib o'tamiz, bu Armiya 2022 xalqaro armiya o'yinlari doirasidagi ilk yutug'imizdir. Hali oldinda yana jamoalarimiz musobaqalarga jiddiy tayyorgarlik ko'rmoqda.